Cobalt MCM haydaydiganlar uchun foydali video bo'ladi. Programmasi yo'q deganlar uchun eksklyuziv video bo'ladi. Mana programma o'rischa, ko'rishingiz mumkin. Bekorchilikdan kompyuter urib qo'yib, bir narsalar urayotgan joyimiz yo'q. Xudo xohlasa, 90 talik gaz ballon установка qilib berildi. 4 поколение qo'yilgan jihozlarimiz bilan tanishtirib beramiz. Xo'p, блок управления miz STAG GoFas 200 bo'ladi. Блок управления original. Polsha. Полностью original jihozlar bilan qilib berildi. Xo'p, original 01 форсунка. Originali. QR koddan ajratib olsangiz bo'ladi o'zi. Masalan, xo'p, original MRZ reduktorlari bilan установка qilib berildi. Programma, прошивка motor korobkasiga qilib beriladi. MCM variant Cobaltlar uchun. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Bu yoqda Chery avtomobiliga 90 talik metan, bu yoqda Gentraga 3 поколение metan 100 talik. Bunga 90 talik qilib berildi. Batafsil ma'lumot va narx-navolarni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. Bu komplektatsiyani narxi kimga qiziq? Bitta plyuschani qoldirsangiz, biz sizga ders javobini yozib o'tamiz.